qadimiy qo'l san'ati namunalari bilan bezatilgan ushbu xirgoh yo oq uylar uchun katta mablag' xarajat qilingani aytiladi. Yana bir tarafi shuki, uylar ayollar xizmatiga qo'yilgan. Xonim Marvorid 13 yoshidan beri tijorat bilan shug'ullanadi. U ushbu amallarni olqishlaydi. Taxminan 60% taqdirot omada. Qarib 60% ishimizga o'zgarish kelgan. Xudo xohlasa 100 ga yetadi. Chunki mardum yangidan tanishgan. Ko'rgazma hozir doimiy bo'lgan. Endi bu yerdagi ayollar ishlab chiqarayotgan qo'l san'ati har kuni sotishga qo'yiladi. Ham tojir va ham ishlab chiqarayotganlarga foyda yetkazadi. Foyda has. Qoyobdan Xonim Sherzod oldin Pokistonda qolin korxonasini ijod qilgan. Keyin ishi yurishmay Kobulga qaytgan. Xonim Sherzod bu yerda quruq meva va ayollar qo'lda ishlaydigan buyumlarni sotadi. Ammo u o'z ishidan rozi ko'rinmaydi. Kuniga ro'ziga bo'ladi, topiladi, ro'zi bo'ladi, topilmaydi ana shunaq. Endi kuniga qancha topasiz? Topganiga qancha topasiz kuniga? Agar tavsiya ber, 500, 400, 300 ana shunaq. Foyda. Ne, tam puli hammasiga foyda. Foyda ya 1 rupiya, 15 rupiya, 20 rupiya ana shunaq qoladi. Nega bo'z ro'zga ana shunaq savdo bo'lmasa, ishlamayman, savdo bo'lmaydi. Nafaqat xonim Sherzod, balki bu markazda tinmay faoliyat qilayotgan kashtaduz xotin-qizlar ham bozor yaxshi bo'lmaganidan noliydilar. Lekin ko'rgazma mas'ullaridan Soro Ahmadi bozor yaxshilanishiga umidvor. Bu ko'rgazma yaqinda ochilgan. Shu sabab mardum unchalik xabardor emas. Biz ishlarimiz rivojlanishi uchun tabliğiy barnomalarni ko'proq yo'lga qo'ymoqchimiz. Ko'rgazma Afg'oniston milliy tojirlaridan biri va Lojvard Korvon yo'li nomli tashkilot tashabbusidir. Tashkilotchilarga ko'ra, davlat hamkorlik ko'rsatsa, ular bu faoliyatlarni bundan ko'ra ham rivojlantirishga tayyor. Bizim peşnadım bu ki bize bu cay verirse 5 cilip cay verirse ki orada biz de yakışı masraf etsem. Mesela 1-2 milyon, 3 milyon dolar masraf etsem bu imajga uçun. Lojvard Korvon yolunun masullarına ait işçi Afganistan'ın başka 12 vilayatida ham mana shunday doimi ko'rgazmalar ochilish ishi boshlangan. Bundan asosiy maqsad ham kambag'al ayollarga ish zaminasini yaratishdir. Fazil Ahmad Yalg'uz, BBC, Kobul.